Assalomu alaykum, akalar, hammalarga. Yangiliklarimiz, o'sha akkumulyatorlarimiz barcha turdagilari. Hop, akkumulyatorimizga yangilik qo'shildi. Mana bu bongoga qo'yadigan akkumulyator. Bongonikini o'zi balandroq bo'ladi tagi. Mana shunaqa sifatli, original, toza akkumulyatorlarimiz chiqdi. Jizzaxga haqiqiysi. Bu bongoga mana kattalari kattalar qilib qoladi. Mana kichikroq mana shu o'ziga tushadigan sifatli, original, гарантийный akkumulyatorimiz. Xo'p, keyin yangilik yana Qozog'istonlik keldi. Qozog'istonlikning 75 yil Rover firmasi. Sifati, качество si yaxshi. Bitta qishki olgida qiynalmaydigan. Moshinangiz gaz заправка da 15 kun, 20 kun qo'yib ketsa ham, shunda chiqsangiz just yo'g'zaveradigan akkumulyatorlarimizdan sifatli. Xo'p, Jizzaxniki bor, o'zimizni uy ichidan chiqgan sezon deydigani bor. Toshkentniki bor, корейский si bor. Bag'naki mana texnikalarimizga, katta texnikalarga. Mana katta texnikalar furaniki kelgan, 245lik bo'ladi. Amperchasilar baquvvat. Bu 245lik bo'lishini sababi katta fura minadigan okalar Yevropaga, chet elga, Rossiyalarga chiqishadi. O'shanda qo'yib ketishganda 5 kun, 10 kun qo'yib ketishgan автономика degan narsasi bor. Автономика larni yo'q o'tirishsa ham qiynatmaydigan sifatli, гарантийный akkumulyatorlar. Xo'p, yana yangiliklarimiz, diskalarimiz keldi. Diskani sizniki o'zingizdagisi eskib qolgan bo'lsa, ustiga разница berasiz, siz diskangizni olib qolamiz va yangi diskalarimizdan qilib beramiz. Yangi emas, bu ham ozmoz ishlagan рабочий diskalarimiz. 10 14 diska, Nexia 3 Cobaltlarga qo'yadigan diska. 13 diska, Jigulovskiy, Yevro diska deydi. Damazga elegant diska, прямой tushadigan 8 ta teshuvligi va без flans flans bilan tushadigan bularimiz. Manalarimiz bor Maybach. Maybach ham originali, прямой tushadigani. Mana 5 taligimiz Damazga 5 talik diska deydi. Damaz, Matiz, Tikolaga прямой tushadigan, без flans tushadiganlar. Gentra diskalaringizga ham o'zingiz uchib, bezgak bo'lib, rang o'zgarib qolib, singan netgan bo'lsa, diskalaringizni ham olib qolib almashtirasiz, ustiga разница beraverasiz. Ko'p diskani ham, любой diskalar shu yerda ishingiz bitadi. Manzilimiz Yangiqo'rg'on центр i. Центр dan bu tomon Nanaga, Iskavot, Navkentga chiqib ketadigan yo'lni mo'ljalimiz soliq binosini ro'parasida shu barcha turdagi balon akkumulyatorlar olib kelib qo'yganmiz. Haylab shuni qidirib shaharga tushib ketishgan bo'lsa, shaharga tushmani, sheyga ochilgan deb o'zini uchun tavsiya qilib, o'sha oladigan odamga shuni jo'natib qo'ying, jigar, iltimos sizdan. Xo'p, корейский akkumulyatorlarimiz Bongolarga keldi. Bongo, Merslarga qo'yadiganlarimiz keldi. Mana Bongo nimalarga корейский larimiz. Xo'p, Epica, Tracker, Equinox, Captivalarga, 10Xlarga qo'yadigan корейский akkumulyatorlarimiz bor. Sifatga garantiya, качество va zo'r. Xo'p, keyin yangilik. Mana S balonlarimiz keldi. Bongolarga, Fordlarga qo'yadigan S balonlarimizni barcha turdagilari bor. Keyin зимний balonlarimizni ham barcha turdagilari kelgan. 18 размер dan, 19 размер dan boshlab, 19 размер dan boshlab Damazgacha kelgan, 13 gacha. Bular soni cheklangan. Зимний ni ham haqiqiy зимний desa, mana tish katta kattasi зимний deydigan. Ba'zilar bor, hali зимний emas balonni ham зимний deb sotib qo'yadiganlar bor. Mana qanaqalar emas. Bekalasiz, aldanmaysiz, sifatli narsani olasiz. Ya mana зимний ni ham mixligidan bo'lsin desangiz, mixlilarni ham olib kelib qo'yganmiz sizning uchun. Sizning uchun barcha qulayliklarimiz bor. Гарантийный xizmat qiladigan sifatli narsalarimiz bor. Assalomu alaykum.